Assalomu alaykum, Berni xalqi, Berni texnika obunachilari. 27 aprel, do'stlar, Taza bozorning стоянка sini taxlayapmiz. Birga qamish o'sib ketgan ekan, mana Aqbosh deyman. Shu стоянка sini taxlab beryapmiz. Mana Berni texnika xabarlashdi akamiz. 70 sotik yer. Чётко taxlab beryapmiz. Shunday xizmatlar kerak bo'lsa aytaverasizlar mana. Astana chaga смесь bir narsasi to'kilib, чётко bo'lib, lazer bilan taxlanadi endi, xudo xohlasa, bu asti. 2 may bizlar buni obyektimizni topshirdik, mana tep tekis etib lazerlab betonlarni arg'i boshqa uyib tashladik. Mana betonlarni ko'rishingiz mumkin. Qaytadan ishlatadi ekan bir yerlarga. Dim zo'r etib, ko'ngildagidek hozir uyasi keladi, topshiramiz. Va kranning уровень idan ko'rishingiz mumkin qancha o'yilganini. Lazer bir уровень da taxlab berdi bari. Bu yerga xudo xohlasa buyursa стройка boshlaymiz. Chaga, to'proq, hamma narsasini to'kib. Oqshom kechda lazer полный urib ketdi buni bir уровень ga. Shunday xizmatlar kerak bo'lsa aytaverasizlar, Berni texnikadan uzoqlashimiz. Texnikalar mana yurib turibdi.